İstoriya Aleksandra Makedonskovu ili Buyuk İskender Zulqarnayn va O'zbekistonning qadimgi xalqlari. Amudaryo va Sirdaryo o'rtasidagi mahalliy xalqlar bilan murosaga kelishga majbur bo'lgan g'arb jahongiri Buyuk İskender Zulqarnayn voqiyasi O'zbekistonning boy tarixidan o'rin olgan. Millotdan avvalgi 320-yilda Amudaryoni kechib o'tgandan so'ng İskender Zulqarnayn qadimda Transaksiyana deb atalgan O'zbekiston hududiga kirib keladi. İskenderning kirib kelishi Ellinizm davri deb nom olgan yangi davrni boshlab beradi. Bu davr O'zbekiston xalqlari tarixida eng muhim davrlar qatoriga kiradi. İskender Transaksiyanani zabt etgan sarkarda sifatida kirib kelgan, biroq harbiy tomondan u mahalliy hukmdorlar bilan o'zaro murosaga kelishga majbur bo'lgan va Raksana ismli Transaksiyana malikasiga uylangan. Yunonlarning O'zbekiston xalqlari san'atiga ta'siri bir necha asrlar mobaynida namoyon bo'lib turdi. Akademik Eduard Vasilyevich Ritviladze hamda boshqa O'zbekiston va chet el olimlarining muhim ilmiy tadqiqotlari aynan mana shu davrni qamrab olgan. Bu İskenderning yurishi hamda Ellinizm davri. Zulqarnayn asos solgan Kampirtepa shahri dunyodagi eng muhim mashhur arxeologik yodgorliklar sarasiga kiradi. Transaksiyanada İskender harbiy muammolarga duch keladi va uning bostirib kirgan qo'shni ularni batamom yenga olmagan. Baxtre va Sug'diyonadagi og'ir janglardan charchagan İskender yangi yurishlar maqsadida Hindiston sari yo'l oladi. Makedoniya shohi Hindistonga yurish qilish uchun o'z qo'shini tarkibiga Baxtre, Sug'diyona va Dash hududlardan, jumladan Dax va Masagetlardan, Yevropa va Eron tog'li hududlaridan kelgan qo'shinlari bilan birga ko'plab askarlarni ham qo'shadi. Aynan Transaksiyanadan qo'shilgan deyarli ittifoqdosh bo'lgan harbiylar Iskandarning Hindistondagi g'alabasiga ulkan hissa qo'shgan. Katta rahmat.